tilamchilar meni instagramimni jonimni to'ydirmanglar, meni pulim yo'q, sizlarga beradigan o'zim rasxodlarim bor. Dalba yo'plar, sikvor deylar, lichkamni to'ldir 1000 so'm, 500 so'm, 300 so'm tilamchilik qilavermanglar. Men nima qiladigan ishim yo'qmi sizlarga pul jo'natishdan boshqa? Shunchalik darajada mol deb o'ylaysizlar, men so'rsa beraveradi deb jinni deb o'ylaysizlarmi? Mol bo'lmanglar unaqa, odam bo'laylik, hadib tilamchilik qilavermanglar. Xudoni yo'liga desanglar tarqatib yuboradi deb o'ylaysizlarmi? Jinni pinni emasmisizlar? Bo'ldi, xudoni o'rtaga qo'shmanglar, ishlanglar, oyoq qo'yinglar, soppa sog' bo'lsa bit bormi? Qosh to'g'irlayapsan. Sadafatma, Nilufarni qosinchicha uzunroq qilib bering. A to bitta sitora degan dugonamiz kalta qilib qo'yibdi. Va meniki nima turgan kerak edi. Meniki salom qo'yayki. Uzunroq qilib berdim buni. Ha, nimanikini ham uzunroq qiling jitcha. A to ali detski sadga o'xshab qolgan. Koreksiyada uzaytirib beraman dedim-da, o'zgacha qabulga yo'qdi. Men bir narsaga tushunmadim. Kirgizkaning qoshi nimaga ikki xil, bittasi koreyslik, bittasi qora. Yo'q, oldin qos qildingiz ustidan, undan oldin ko'rdingizmi? Bittasi koreyslik, bittasi qora. To'q qo'ygan, rastani noto'g'ri urganda qora qo'shganda qora qo'shmaydi. Ha.